Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh tüvendeki babni timisiz, mavzusuz koygan. Fakat babda. Bu nima degan vaqtida? Fakat yuqoridagi bab bilan munosabati bor. Birinchidan. Ikkinchidan hamda İmam Buxoriyninki ko'pincha timisiz ekilgan bab deb ekilishi faqat yuqoridagi babdan va tuvandagi babni ayirish uchun. Lekin aloqasi yuqoridagi bab bilan ham tema jihatda, mazmun jihati o'xshash deganni bildirdi. Bu hamda 435 va 436 nomerli hadislar bo'lib, bu hadisda bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu hadisdagi ravilarning tarjimalari umuman boshda o'tgan. Abul Yamanning ismi Hakim ibn Nafi, İmam Buxoriyning ustozi. Bu zot dedi bizga Shuayb xabar bergan. Shuayb İmam Zuhriy rahmatullohi alayhi. İmam Zuhriy deydi, bana Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbe so'zlab bergan, xabar bergan dedi. Ayşe ve Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhumlar bu ikki sahabe shunaq degan deydi. Demek bu hadis ikki sahabedan bayon qilingan. Bu ikkilarning deyishicha Payg'ambar alayhissalatu vassalam Cenab-ı Resulullah'a sekrat tushgan paytlarda, yani oxirgi o'lib ketish bosqichidagi ig'ir vaqtlarda demoqchida. Rasulullohning o'ziga bir kichik bir adyaldek bir raq tashlab qo'yilgan. Rasululloh qizib talab bo'lmagan vaqtida o'zidan ichi to'xtaydi. Rasululloh shu holatda turib mundaq degan. Bu yani Ummu Salama radhiyallohu anha Abaystondagi bo'lgan voqealikni so'zlab turayotgan paytda shu anglab deblam Rasululloh shu vaqt shunday dedi. O'zidan shunday ichiblam liqraqni. Allohning Yahudi nasaralarga la'nat bo'lsin. Ular payg'ambarlarning qabrlarini masjid qilib olgan, namozxon qilib olgan dedi, ibodat qilgan. Yani demak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Yahudi nasaralarning qilayotgan bu qilmishidan ogohlantiryapti bu yerda. Endi bu hadis bizniki hamda tariximizga qarab etsaq, yaqingacha hamda hozirmi bo'lishi mumkin Alloh alim, lekin yaqinga qadar Qashqarda masalan Abba Hojininki qabrisini tavob qiladigan, shuning qabrisiga yelinib turib o'zining umidlarini bog'laydigan, tilaklarini bog'laydigan hamda bir sherik aqidalar, sherik holatlar mavjudda. Hatto shu biz kichik vaqtimizda Mahmud Qashqarninki Hazrat Mollamninki qabrisiga bordik deb shu yerdan qabrini ko'lab nima chiqqan bo'lsa shuni tilaydigan, shuni qarab bu sherik aqidalar, sherik ibodatlar bor. Shu yerda masalan 15 kun, 15 kun tunab ibodat qiladigan bunda holatlarmi mavjudda. Estağfirullah. Endi 437 nomerli hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Abdullah ibn Maslama İmam Malik'tin, bu zat İbn Şihab'tin, bu zat Sa'id ibn Musayyib'tin, bu zat Abi Hureyre radhiyallahu anhu'dan bayon qilgan. Bu ravilarning hammasi tarjimali o'tgan bularning. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan edi deydi Hazrat Abi Hureyre radhiyallahu anhu. Allah Yahudilarga la'nat qilsin. Ular payg'ambarlarning qabrisini masjid qilib olgan, ibodat qilib olgan deb shunaq degan. Bu yerda qotila ma'nosida, ya'ni la'nat ma'nosida, urush olsin degan bo'ladi. Lekin bu la'nat ma'nosida qo'llangan bu yerda. Ba'zi nusxalarda masalan la'nat qilsin deb kelgan. Ba'zi nusxalarda qotilalloh deb kelgan. Qotilalloh iboratlan kelsa la'natdan kuchlik bo'ladi. Nimishqa deganda la'nat faqat Allohning rahmatidan uzoqlashtirish, yiroqlashtirish ma'nosida qo'llansa, qotilalloh degan urush olsin. Yani demak bular cho'qim bu yerda mag'lub bo'ladi, bular xor bo'lsin degandek ma'nolarni ifodalaydi. Bu bab bo'lsa Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki menga butun yer shari tuproq, masjid va pokiz qilindi degan hadis to'g'risida 438 nomerli hadis bo'lib, bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Muhammad ibn Sinan hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zot dedi bizga Hushaym hadis so'zlab bergan edi dedi.
Huşeym deydi bizge Seyyar. Bu kişinin ismi Ebul Hakem. Bu kişi hadis sözlep bergen edi dedi. Bu zat dedi bizge Yezidul Fakir degan kişi hadis sözlep bergen edi dedi. Bu zat bizge bu hadisi Cabir ibn Abdullah bayan qilib bergen edi dedi. Cabir ibn Abdullah bu sahabe. Bu zat mundaq dedi. Bu yerdeki bu ravilarındaki tercümalar başta ötken. Bu hadisin özün başta öttü oğay. Yani kayıtılmayımız bu ravilarının tercümalarını. Hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şundaq degan. Özü ağızdan anılğanlığını Cabir ibn Abdullah bayan qildi. Muştaq degandi. Men 5 bir ortiqchilik berildi bana dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Menden burun başka peygamberlerge bu imtiyaz berilmegen. Birinci imtiyaz bir aylık jiraglık musabıda turup bir korkuncu bilen biz galbi berildim ben dedi. Bir ay yok musabıdaki düşmanın kalbiga korkuncu düşürdü ki. Bu ne? Parisler olamdı ya Rim imperiyaları olamdı. Şu vaxtdaki hadislerden bilsek buldu bunu mesela. Mana yer dedi. Mescit kılındı. Pakiz kılındı. Burunqi peygamberlerinki namaz okuyduğu fakat çirkavlarda okuyduğu gap. Ular tayammum kılanmaydigan gap mesela şu. Lekin ma ümmetin xas qilmish va Rasulullahning xas qilalaydiki. Mening ümmetimde qanda adam nade namazdan vaqti kelsa namoz o'qisin dedi. Bana g'animat halal qilindi. Çünkü buraq peygamberlerning davrida g'animatlar bir yerga toplanib, jo'g'lanib, ko'ydirilib o'tdi. Onu taqib foydalanmaydi. Peygamber öz davrida mesela özünün xas qavmiga avat etdi mesela. Ya Arapdan peygamber chiqqan bo'lsa, ya Arabga ya Uyg'urdan chiqqan bo'lsa, Uyg'urga deganga o'xshash. Yoki ma'lum jutqa, ma'lum doiraga. Lekin peygamber sallallohu alayhi vasallam men bütün umumiylik loyiqlarga peygamber bo'lib evatildim. Oq tillik, qora tillik, qanday millat bo'lishidan qat'iy nazar. Yani biri men shafaat berildim. Shafaat huquqi. Bu peygamber sallallohu alayhi vasallamdagi eng cho'ng aloyidliklardan biri bu shafaat bu yerda. Hem de bir yerde bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaat hukuku berildi degandan keyin boshqalarga berilmedimi? Undaq emas. Mesela bir qism mu'minlar şefaat qila oladi, bir qism solihlar şefaat qila oladi, shahidlar şefaat qila oladi. Bu yerda bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati bundan boshqalarning şefaati qilgan vaqtida alohidroq. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaat berdigan odam yomon ko'p. Özün ümmetinden bolsun. Ondan başka hatta bazı şu kebir günahlarga mı şefaat kılalaydı deyilgende. Mana bu hatta şu kebir günah sahiplerine şefaat kılganlığı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki bir gavdlik başka peygamberlerge yoki başka müminlerge o'xshamaydigan alayidligi. Başka peygamberlerge yoki başka müminlerge o'xshamaydigan alayidligi. Mesela taqsi Abu Talibga berilgan jazomu başka müşriklar qilgan vaqtida tuven. Bu mu nima deganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki şefaatidir. Bu azap sel yengil bo'lgan Abu Talibga. Bugungi darsimiz bu shayx bo'lgan. Sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.